Yana kel yonimda bo'l, men bilan birga qol. Yurakdagi og'riqqa kel o'zing malham bo'l. Mayli meni aldagani, yana senga ishonay. Balki shunda ovunib yolg'oningga quvonay. Balki endi meni ko'rib hech qachon quvonmasan. Yuragingni menga berib avvalgiday bo'lolmasan. Lekin kech angladim xatolarim. Istamadi ko'ngil deb aytmading. Sizni sevmaganman deb aytmading. Ketib ortingga bir zumga qaytmading. Sog'inib kutganda kelmading. Istamadi ko'ngil deb aytmading. Sizni sevmaganman deb aytmading. Ketib ortingga bir zumga qaytmading.